Aholiga qulay bo'lgan nuqtadan xizmatlarni taklif etish zamonaviy bank tizimining asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Jetel Capital ishtirokidagi hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki aholiga ana shunday keng turdagi qulay va zamonaviy bank xizmatlarini taklif etmoqda. Bugun hamkor bank nafaqat tadbirkorlik subyektlariga, balki yurtimiz fuqarolari hamda mehmonlar uchun ham zamonaviy va qulay bank xizmatlarini taklif etmoqda. Bular: jismoniy shaxslar uchun kreditlar, milliy va chetel valyutasidagi omonatlar, xalqaro pul o'tkazmalari, milliy valyutada Uzcard va Humo plastik kartalari, Visa va UnionPay xalqaro plastik kartalari, depozit chekalari, Swift pul o'tkazmasi, Hamkor Mobile mobil banking xizmati, 24/7 o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish ofislari, infokiosk, bankomat va internet bank shoxobchalari. Masofadan turib bank xizmatlarini taqdim etish mijozlarga xizmat ko'rsatish jarayonida alohida o'ringa ega. Bu borada Hamkor Mobile dasturi aholiga keng imkoniyatlarni taqdim etish bilan bir qatorda oddiy va foydalanish uchun ham qulay hisoblanadi. Hozirda mobil ilovada 50 dan ortiq xizmat va to'lov usullari mavjud va 300 mingdan ziyod foydalanuvchilarga ega. Ilova orqali omonatlarni onlayn rasmiylashtirish, onlayn konversiya xizmati, Visa virtual kartasini rasmiylashtirish, kartadan kartaga pul o'tkazish, kommunal to'lovlar va boshqa shu kabi ommabop xizmatlar o'rin egallagan. Menga chet eldan ko'proq pul keladi. O'sha pulni olish uchun Hamkor banki tanlaganman, chunki u menga qulay ommabop tizimlarda mavjud. Undan tashqari shanba kunlari ham ishlaydi. Menga qulayligi shu. Hamkor bankda 15 yildiki mana omonatchisman. Shu foyda tomonlari foizi baland. Istalgan paytda kelib pulimni olib ketish hech qanaqa muammo yo'q. Shart-sharoitlari yaxshi. Keyin onlayn tartibda ham bo'sh kartochkadagi pullarimni boshqarish, buyoq-buyoq o'tkazish juda qulay variantlari bor. Qayd etish lozim, aholiga uzluksiz bank xizmatlarini taqdim etish maqsadida moliya muassasasi tomonidan qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan 24/7 elektron ofislarini misol keltirish mumkin. Filial qoshida tashkil etilgan ushbu ofislar yordamida aholi tunukun infokiosk va internet banking infokioskalaridan foydalanishi, bankomatlar yordamida naqd pul mablag'larini yetishi mumkin. Jismoniy shaxslar haftaning dam olish kunlarida kunning kechki paytlarida o'ziga zarur bo'lgan mablag'larni to'lovlarni operativ tarzda amalga oshirish mumkin bo'ladi. Hamkor bank aksiyadorlik tijorat banki aholi uchun yanada qulay va zamonaviy bank xizmatlarini joriy qilishda davom etadi.